Qorni bossangiz g'ichirlagan ovoz eshitiladi. Ammo qor tagida, tuproq tagida yotganlardan sas-sado keladimi? Yo'q, men jimliklarga cho'mgan manzildaman. Negadir qor yoqqan paytda bu yerga kelgim keldi. Ba'zi xulosalarimni yangilab olish uchun. Qabr toshlarga qarayman. 100 dan oshgan birorta odamni ko'rmayman. Lekin ular men abadiy yashayman deganday harakat qilishgan. Lekin ular katta-katta orzulari, armonlari ustida g'am chekkan, tashvish chekkan. Mensiz yaqinlarim qiynalib qoladi, ular yashay olishmaydi, mensiz eplay olishmaydi, bir ishga men bosh qo'shishim kerak, mensiz bo'lmaydi degan xulosada yashashgan. Ammo ular bugun mana tuproq ostida. Dunyoni abadiy deb o'ylaymiz, lekin dunyo biz qancha yashasak shunchalik. Men 50 ga kirib o'lsam 50 yillik dunyo, 70 ga kirib o'lsam 70 yillik. Lekin 70 yillik masofani deb biz birovlarni aldaymiz, yotib qolguncha otib qol deymiz. Nafsimiz dunyoni oldimizga olib kelib bersa ham yetmayotgandek tuyuladi. Hovliqamiz, hapqiramiz, toshamiz, shoshamiz va oxir oqibat mana shu qabr tagiga kiramiz. Sehr qilamiz, uni o'ldirmoqchi bo'lamiz, sehr qilamiz, buni ish yo'llarini yopmoqchi bo'lamiz, lekin keladigan joyimiz tuproq osti bo'ladi. Qachonlardir biz qayg'urgan insonlar ustimizni qordan himoyalash uchun bu yerga qor yoqqanda-yu do'l yoqqanda kelmaydi. Kelishining ahamiyati ham yo'q. Faqat mana shu manzildagilarga qilinadigan duolar va ibodatlarning savobi kelib turadi xolos. Ammo biz 70 yillik dunyo uchun butun abadiy deb ataladigan dunyomizni sotib yuboramiz. Nafsimiz ortidan degan xulosalar yangilandi va sizlarga ham ulashkim keldi. Manfaatli deb bilsangiz like bosib, boshqalarga ham ulashing, fikrlaringizni izohlarda kutaman.